Bugun aholiga sifatli savdo va servis xizmatini ko'rsatish bo'yicha ko'pgina sa'y-harakatlar amalga oshirilmoqda. Ayniqsa tadbirkorlar tomonidan yaratilayotgan shart-sharoitlar aholining uzog'ini yaqin, og'irini yengil qilyapti deyish mumkin. Ko'rsatilayotgan xizmatlardan mamnun bo'lgan yurtdoshlarimiz esa ularning mehnatini munosib baholamoqda. Xususan ishonch do'konlar tarmog'i chakana savdo bo'yicha o'tgan 2021-yilda iste'molchilarning tanloviga asosan yil brendi nominatsiyasida g'olib deb topildi. Mazkur do'konlar tarmog'i yaqinda Buxoro viloyatining Vobkent hamda Navoiy viloyatining Uchquduq tumanlarida ham o'z faoliyatini boshladi. Prezidentimiz tashabbusi bilan tadbirkorlikni rivojlantirish orqali yosh kadrlar bandligini ta'minlash bugunning asosiy mavzusiga aylangan. Shu yo'nalishda qulay va sifatli savdoni o'z shioriga aylantirgan ishonch do'konlar tarmog'i kun sayin xalqchil majmuaga aylanmoqda. Uning faoliyati natijasida hozirda hududlardagi 100dan ortiq yoshlar ish bilan ta'minlangan. Buxoro viloyatining Vobkent tumanida yashovchilar ham endilikda ushbu maskandan xaridlarni amalga oshirishni boshladilar. Mazkur tarmoqli savdo respublikamizning eng chekka hududlarini ham e'tibordan chetda qoldirgani yo'q. Xususan Navoiy viloyati olis manzili Uchquduq tumanida ham endilikda shu kabi majmua bor. Biz ishonchli do'konlar tarmog'iga kirgan har bir mijozda olgan mahsulotiga kafolat beriladi. Sifatli ham brendni tayyorlab kelamiz. Qizilqum sahrosida joylashgan shaharchamizga buning ochilishi biz uchun katta baxt. Hozir bitta xolodilnik oldikda ikkita pilisos xarid qildik. Nasib bo'lsa kelajakda farzandlarimiz uchun, to'y tomoshamiz uchun yana xarid qilish niyatlarimiz bor. Mironshoh Po'latov kabi yosh va malakali kadrlar ko'magida faoliyatning ilk kunidayoq 300 nafarga yaqin mijozlarga ishonchli xizmat ko'rsatilib, 54 nafarining xarid qilgan buyumlari manzilga yetkazildi. Rahmat. Do'konga men kabi kelgan mijozlarga atigi 15 daqiqa ichida hech qanday ovoragarchiliklarsiz shartnoma asosidagi xaridni amalga oshirilishi ham yo'lga qo'yilgan. Uchquduqdagi ushbu majmua esa tarmoqdagi 54-chi filial hisoblanadi. Shiringula Soyeva, Sevjor Satorov, Zamon informatsion dasturi uchun Navoiydan tayyorlandi.